بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس السابع يتنجي درس يعني يتنجي درس نين جدا جدول بيرليان. الجدول في فعل الأمر والضمائر بيروخ في لو زمير لار ما نشو نهم يطلب علمزة. أنت سين أكتب سين ياز دي يعني. أكتب سين ياز أنت سين دي يعني. إكينش ياس مخاطب دي لدارب دي. اسمك سين اسمين كا دي يعني. سين دي يعني. اكتب سين ياز اكتب سين ياز اكتب سين ياز اكتب سين ياز ودخل سين كر انظر سين قرا كتبير هذا شنو اخشاش فيلر اكتب ياز سين اكتب سين ياز بر اركك كشي نسبة اكتب سين ياز ديانا اكتب سين ياز اكتب سين ياز بر اركك كشي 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 اكتب سيز اكوينجز يازين اركك كشيلر اسمكما سيز اكينجزنين اسم ديانا اكتب سيز اكوينجز يازين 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 Oktober siz ikkovingiz yozing. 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 Oktubu sizlar yozinglar ko'p erkaklar degan. Ismukum sizlarning ismingiz, kum sizlarning degani. Oktubu sizlar yozinglar ko'p erkaklar. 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 Antum sizlar degani. Antuma siz ikkingiz degan. Anta sen, antuma siz ikkingiz, antum sizlar degani. Oktubu sizlar yozinglar ko'p erkaklar degani. Oktubu sizlar yozinglar ko'p erkaklar. Anti sen degan qiz bolaga nisbatan. Oktubi sen yoz bir ayol mana. Uktub sen yoz bir erkak kishi bo'lsa, uktubi sen yoz bir ayol. Demak, udxul sen kir bir erkak kishi bo'lsa, udxuli sen kir bir ayol bo'ladi mana. Uktubi sen yoz bir ayol. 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 Uktuba siz ikkingiz yozing ayollar. Siz ikkingiz yozing ayol. Oktuba antuma degani siz ikkingiz degani. Oktuba siz ikkingiz yozing. Oktuba siz ikkingiz yozingiz. Yuqorida oktubi sen yoz bir ayol ismuki bo'lsa sening isming bo'ladi. Qiz bolaga nisbatan ismuka bo'lsa, ya'ni k ni as bilan bo'lsa u o'g'il bolaga nisbatan sening isming bo'ladi. Hop. Oktuba siz ikkingiz yozing. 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 Antunna sizlar qiz bolalar degan. Antunna sizlar qiz bolalar degan ayollar. Antunna sizlar ayollar. Antunna sizlar ayollar. Antunna sizlar ayollar. Oktubana sizlar yozinglar ko'p ayollar. Ha, ismukunna sizlarning ismingiz, kunna sizlarning degani. Oktubana sizlar yozinglar ko'p ayollar. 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 Oktubana sizlar yozinglar ko'p ayollar.